Mana birodarlar, yangi baliqxona ochildi mana. Faxriddin aka boshchiligida, yani o'g'illari xizmatda. Avvalno yo'lda baliqlar arzon, xonalar serob mana. Mehmonlar ham mana kelishyapti. Hammaga ma'qul. Xonalarni mana ko'rsatib chiqamiz. Mana katta xonalarimiz bor mana gapchilarga. Nechta odam oladi? 14 ta odam bemalol o'tirishadi. Mana bu yerda ham katta xonalarimiz bor mana. Mana. Bu yerda ham 14 ta 15 ta odam sig'adi. Mana kichik xonalarimiz bor. 7-8 kishilik. Bemalol toza havo, issiq xonalarimiz issiq. Telefon nomerini ayting. Telefon nomerimiz 90 99lik kodi bilan 009 11 77. Mana katta обходной yo'l. Ro'paramizda taxta sklad. Ha, ovurlarimiz xizmatda. Bo'ldi, arab ko'rsatmang ishlarni. Mana. Lekin ichish, chekish, gapirish yo'q. Oq baliq nechi pul, sazan nechi pul aka? Oq balig'imiz 60 ming, sazanimiz 85 ming. Mana xo'randalar o'tirishdilar mana. Ey yashay mana. Kelaveringlar baliqlar. Vahobjon mana. Rahmat. Rahmat.